Assalomu alaykum. Herkese Begom YouTube kanalimiz a'zolari, kanalimizning mehmonlari. Men sizlarga bir ajoyib bir holatni bir ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Ko'rib turgan bo'lsalaring, mana shu go'ngimizda qancha cho'lchang borligini bir sizlar bilan ko'rib baham ko'rgim keldi. Ko'rishlarim mumkin, mana lichinkalarni qancha cho'lchang bor, mana shuni ichida ko'rishlarim mumkin. Bu salkam 80% begomuz holatiga kelib qolgan. Cho'lchanglarimiz asosan shu begomuz holatiga kelib qolgan go'nglarga lichinkalar tuxumlarini qo'yadi. Mana ko'rishlarim mumkin, mana shu tuxumlardan chiqqan lichinkalar, mana bir qancha lichinkalar chiqqan. Mana shu begomuz holatiga kelib qolgan go'ngimizga tuxumlarni qo'ygan. Hamda bu lichinkalari chiqqan, mana cho'lchanglarimiz chiqqan. Qancha cho'lchang bor mana shu yerda qarang. Hammasi yosh kichkintoy cho'lchanglar, mana ko'rishlaring mumkin. Cho'lchanglar mana shunaqangi 80% go'ng holatiga kelib qolgan begomizlarga tuxumlarni qo'yadi hamda ko'rishlarim mumkin. Cho'lchanglarimizni bugungi videomizda 2025-yil 19-dekabr sanasida olyapmiz. Cho'lchanglarimiz holati. Hammasi bolalayapti. Mana tuxumini ko'rayotgan bo'lsalaring, mana shu xiralashib ketib qolyapti. Mana shu tuxumi bo'ladi. Yaqinroq ko'rsataman sizlarga. Mana shu tuxumi bo'ladi. Cho'lchangimizni 3 tadan 7 tagacha cho'lchanglarimiz chiqadi. Ya'ni mana shunaqangi kichkintoy cho'lchanglardan chiqadi. Sekin-sekin kattalashib boraveradi. Ko'rishlarimga mana bu juda ham kichkintoy ekan. Shu yaqinda chiqqan bo'lsa kerak. Cho'lchanglarimiz rosa bolalab ko'payib yotibdi hozir. Ko'rishlarim mumkin.